Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun Navro'nun avtomashina bozoridan sizlar uchun labolarimizni yangi narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Bugungi bozorda 3 ta videorolik qildik. Birinchisi labolar narxi chiqadi, ikkinchi qismda Matiz Tikolar narxi chiqadi va uchinchisi Zil, Hyundai Porter, Dongfeng shunga o'xshash avtomashinalarimizni ham syomka qilganmiz. Albatta kanalni kuzatsangizlar, birma-bir videoroliklarni sizlarga e'tiboringizga taqdim etib boraveramiz. Video keng tarqalishi uchun like bosib qo'yasizlar. Kanalga mehmonlar albatta obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmaysizlar. Umidamiz sizlarga aloq kayfiyat tilagan holda videoroliklarimizni boshlaymiz. Norma avtomashina bozorida mana haqiqiy koreyskiy mana labolarimiz chiqdi. Mana ko'ringlar. Shu avtomashinamiz 2001-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Yillari xo'p, ko'rib turibsizlar, balonlarimizning holati. Bitta salonlarni ham ko'raylikchi. Xo'p, mana salonlarni bitta ko'rib olamiz. Stoykalarda bitta ko'rib qo'yamiz. Stoykalarimiz. Xo'p, mana koreyskiy labomizning salon qismi. Motor korobka hadoylari yaxshi deysizmi? Ovoz yo'q moslarda? Moslarda ovoz yo'q deyapti. Xo'p, balonimiz, orqa balonimiz, ramalarimiz butun aka. Suvarka degan joylari yo'qmi? Zigzaglar ham yaxshi. Nechchi buni algisi? Yukonasi nechchi razmer? 1.95 ma'nosida. Kattasi. 1.95 kattaroqdan ekan. Xo'p, metan qo'yganmisiz? Propan. Propanda hozir, ha? Propan. Benzin propanda, ha? Xo'p, nechchi kilometr yuryapti aka bu propan bilan? Bitta zapas. Mana shu hamma narsasi Damasda, xullas. Hamma narsasi Damas. Damas bilan pasti bir xil. Bir xil. Yurishi haligilari, ha? Damasdan. Xo'p, kentiga bortiga ruxsatlari bor, ha? Mana ko'rib, butkasi bor. Ha, butka bo'lgan bu. Ha, butkasi bor. Uni ham qo'shib berasizmi? Puli qancha? 5.5 ming kam. 5.5 ming kami bor. Bozor bo'ldimi? Qanchaga bermadingiz bo'lmasa? Bilmayman. Ha, 4.5 ga bermadingiz. 4.5 ga qo'shsa beramiz. Mobodo bir 2 mingini berib qolgani bir 2 joyga. 5 ming. Qilinmagan tilda o'tib qo'y. Qilingan. 5 mingga berib olaman. Bo'ldi, faqat 5. Mobodo bir 2 mingini berib, qolgani bir 2 joyga bo'lib berishga kelsa bo'ladimi? Ko'ramiz. Necha bo'lsa bir 3 mingini berib, qolgani bir 2 mingini aka bir 2 joyda yo mashinam bor, yo mol qo'yim bor, sotib beraman desa kelsa bo'laveradi aka. Kelsa bo'ladi. Telefon raqamingiz 93lik 670 65 81. 93lik 675 670. Ha, 670. 65 81. 65 81 raqamiga do'stlar, mana aloqaga chiqaverasizlar. Qolgan kamchilasini endi mana egalari bilan kelishib shu avtomashinamizni. Ha, ishga minganmiz uni. Ha. Olib sotilmas, mana dehqon ekanda, faqat ishlab turgan joyda olib chiqib ketishda bitta moyka qilib, ha. Ko'rinib turibdi. Ha, bu avtomashinamiz mana o'zi holat ko'rinib turibdi, mana ishlagani ham bilinib turibdi avtomashinamiz. Xo'p, bemalol mana aloqaga chiqib o'rasizlar, ma'qul kelgan bo'lsa mana avtomashinamiz. O'rtoqlar, mana navbatdagi labolarimizni ko'rsatib o'tamiz. Mana Damasimizni 2004-yildagi Damasimizni kesib, mana laboga aylantirilgan variantidan ko'rsatib o'tamiz. Hozir bitta holatini ko'rib chiqaylik. Keyin egalaridan ma'lumotlarni olamiz. Qani, bitta taglarini ham ko'rib qo'yaylikchi. Taglari mana ko'rib turibsizlar. Taglarini ham cho'tka qilib qo'yishibdi. Gap yo'q, salonlarni ham bitta ko'raylikchi, stoykalarimizni. Stoykalarimizni ko'ramiz, stoykalarimizni ham yaxshi turibdi menimcha. Mana salonlarimiz, salonlari ham yaxshi. Ko'rayotgan bo'lsanglar, bizda ham bor ekan.
Ben dikeller geçe hop koştu. Oldu balonlarımız kolat yakşı. Ramalarımız, kurvalarımız. Gezde bırak yakaladıkken coydumuz. Ramalarımız bana. Değil mi ne? Orta balonlarımız. Hop gez ornatılır yani. Bette. Bana. Konası. Ake motor karupkalar kanaka. Yakşı mı? Moslada vaz yok mu? Hadi bir sistemeler hem yakşı. Maşından teyle vakti tutuladı ha? Evet, hayır. Tayyor halat da, güvertir koymayı da. Yok. Tentli portika ruhsatları var. Ha? Lekin yok mu tentli? Yok, tent yok. Tepazlıkta ruhsatı var. Ha, ruhsatı var, lekin tenti yok. Koyu bürse bol orad. Hop, pul kança? Pul 6000. Kem var? Cep cikamaydı. 6000 kemi var, diş yapacakken. Hop, variantke ilacı var mekke, böyle 3000 törme gene verir. Böyle 2-3000 gene verip koganlı bir. Törmeyi daha ışık pulu var orada. Törmeyi verip koganlı uzağa buraya bir el geçin. İki çoğu gün. Ha, iki çoğu geçe bana yol koyu verin. Yol koyu veremez diş yaptı. O maşında dakiklerden kemçili bulmaydı ki. O maşı bulmaydı. Telefon rakamımız? 97'lik. 374. 10.02 rakamı gibi bana dostlar alakalı çıkıyor. Hiç katılmak hoşuma zaten. 11-12'de oraya kadar istiyordu. Vaktini açıp koyayım bana. Oldu, oldu. Dostlar bana hazır Uzbekistan vakti bilen ilacı bulsa şu saat keçke 19.00'dan keyin telefon qilmaysizlar. Iloji boricha O'zbekiston vaqtiga qarab telefon qilsanglar yaxshi bo'ladi. O kechasi endi baribir odamzod 12:00'dan turmoq bo'lishar ekan. To'g'ri. Dam olish mumkin. O'shanda bezovta qilmaysizlar. Iloji boricha kunduzda telefon qilishga harakat qilinglar. Bo'ldi. O'rtoqlar, mana navbatdagi Damasimizni kesib tayyorlangan variantini ko'rsatib o'tamiz. 2004-yildagi Damasimizni mana chiroyli qilib kesib tayyorlab labo qilib olib chiqishibdi. Avtomashinamiz bitta holati bilan ana shu chiqamiz. Gaz balonlarimiz bor, mana ko'rib turibsizlar. E orqada balonlari keladigan bo'lsak, balonlarimiz ham yaxshi hozircha yurib tursa bo'ladi. Ramalarimiz, akkumulyatorlarimiz o'rta holatda ekan ko'rinishi bo'yicha. Xo'p, mana xonalari, salonlarimiz ham bitta ko'rib olamiz mana. Xo'sh, stoykalarimiz menimcha yaxshi turibdi mana salonlari. Salonlar ham yaxshi. Mana yangi chiqollar qo'yib, patrullarni ham chiroyli qilib qo'yibdi. Lilolilar bo'lgan. Shu pastlardan oldidan ham bitta ko'rsatib qo'yalik. Mana. Oldlardan tashqi ko'rinishlari. Xo'p, bitta tagini ham ko'rib qo'yaylikchi. Mana taglari. Taglarini ham ko'rib olamiz. Avtomashinamizning holati yaxshi, mana benzinda ham yuradi shekil menimcha. Hozir egalaridan ma'lumot olamiz. Aka, motor korobkalar yaxshimi? Ovoz yo'q moslarda? Hadoylar qanaqa? Hadoylar ham yaxshi. Uyatib qo'ymaydi. Xolasi yo'q. Mashinada ham kamchilik yo'q demak, ha? Yo'q. Puli qancha deyapsiz? 5800 kami. 5800 kami bu. Bozor bo'lmadimi hali? Bo'lib turibdi endi ozman. Sir bo'lmasa qancha bermadingiz? 4950 ketishdir. Ha, 4950 ga bermadingiz? Bermadim. Kecha qo'ysa beramiz ekan, ha? Xudo xolasin. Ha, bo'ldi. Faqat naqdga sotasiz demak, ha? Faqat naqdga. Buni tentiga, botga ruxsatlari bor. Hammasi bor. Hamma takliflari muammosi yo'q, ha? Muammosi umuman yo'q. Ha, bo'ldi do'stlar, mana ko'ringlar, ushbu avtomashinamiz 2004. Xo'p, telefon raqamingizni bering. Ha, telefoningizni. 94'lik 259 0400 rakamiga mana do'stlar aloqaga chiqarasizlar. Qolgan kamchilasini mana egalari bilan kelishib, shu avtomashinamni sotib olishingiz mumkin. Mashinada umuman kamchilik yo'q, dokumentlardan ham muammo bo'lmaydi deyapdilar. Ko'ringlar, ma'qul kelsa aloqaga chiqarasizlar. O'rtoqlar, mana navbatdagi labolarimizni ko'rsatib o'tamiz. 2006-yildagi mana Damasimizni chiroyli kesib tayyorlab olib chiqishibdi. Avtomashinamizni mana qaranglar, tashqi koreysiga o'xshatib qo'yibdi holati, ko'rinishlari chiroyli tayyorlab qo'yibdi. Menimcha o'zlari usta bo'lsa kerak, hozir ma'lumotlarni olamiz. Xo'p, mana gaz balonlar bor albatta. Avtomashinamizga yangi balon qo'yilgan. Xo'p, mana ikki xonalari. Ramalarga keladigan bo'lsak, ramalarimiz mana shu yerda. Ramalar
yaptılar. Oldu balonlarını yenge kup koştu. Aşkılarımız hemen sökülere ki yakışı mı damasımız kolat yakışı bugün mü? Bütün damasın. Bütün damas kestirelim ya. Kulodunuz ne şekilde yapsa kim bu? 6200 kim var? Moşunada kemçiliği yok olsa gerek ya. Zaten dimimiz karabke hemen ağı cime. Motor yenge. Yatırıp koymaydı ha? Karabke labo karabke. Ha karabke labo ne ki? Bundan da hoşu yok. Rasotları yemiyor ha? Yani yenge koydum diye yapsa. Variantke ilacı bu hemen kim? Fakat nakke. Barterçi. Barteri yok. Fakat nakke. Damaske bu su barteri. Ha damaske barterge ilacı var. Uzun ustamız değil mi? Aha, uzun ustayken bana maşinelerim çürürlük var. Uzun ustanın maşinelerim daha boş açıdırlardı. Bana bozardı kuryaslı. Hop, telefon rakamınız? 99. 99'lik. 397. 397. 94. 33 rakamı geldi dostlar, ben alakoya çıkıyorlar. Tintiga burada ruhsatı var ha? Üzünün alınmıyor. Taktiklerden mama bu mıydı demek? Hop, yakışı. Yani uzunların namı deyken, bana makul kesse dostlar alakoya çıkıyorlar. Magnetofonlarımız, yani kalıntılarımız hem işleydi ama sanki. Ha, yakışı. Bana maşinada kemçiliği yok ki. Kuruyla, eğer de bana makul kesse. Numarlarga aloqaga chiqaverasizlar. Dostlar, mana navbatdagi labomizni ko'rsatib o'tamiz. Damasimiz tayyorlangan variantdan. O, mana labomiz yurdi. Avtomobillarni ko'ringlar, salonlari ham mana chiroyli tayyorlab qo'yibdi damasimizning shpillari. O magnetofonlarımız bor ekan. Ko'riklar tashlangan, deloriklar bo'lgan. Xo'p, mana mashinamizni salon qismi. Xo'p, ya'ni egasidan hozir ma'lumotlarni olamiz. Aka, buni yili necha yili buni? 2006-yil aka, ishonchli. 2006-yilgi damasimizni chiroyli tayyorlab olib chiqishibdi mana do'stlar. Avtomashinamiz mana ovozini ham eshitasizlar, ovozi ham zo'r. Katta balonlar qo'yib qo'yibsizlar. Necha balon razmeri? Shiroki balon ekan-a? Shiroki balon. Shiroki balon. Olti bor shunaqa istam. Alloh olishi oradi. Labodan oltita bor. Oltita bor. Oltita bor. Bemalol. Oltita bor ekan do'stlar. Bemalol aloqasi qurib. Sinib ketsa boshqa bo'lsa 1 yilgacha ulab beramiz. Ha, 1 yil garantiyasi ham bor. Garantiyasi bor, ramasi. Mana ramasini bitta ko'rsatib qo'ydik. Ramani usulini qilingan ishlatmalar 1 yilga javob ishlayapti mana. Ramani qaranglar, zavodga qo'shgan pashmani metallar o'rnagan. Xo'p, tenti bo'rti hammasi ruxsatlari bo'lish kerak. Hozir so'raymiz uni ham. Ya'ni mana gaz balonlarni ham ko'rdingizlar. Akamiz o'zlari usta ekanlar. Balonni ham ko'ringlar, shiroki balonlardan qo'yib qo'yishgan, kalpaklarni ham chiroylisidan qo'ymadi. Balonlarning holati ham zo'r ekan. Aka, tenti bo'rtiga ruxsatlari bormi? Bo'rt ruxsati bor. Ruxsatlari bor, ha? Puli qancha deyapsiz? 5800 ni beramiz. 5800? Kami bor. Beshdan tushamizmi aka yo tepadami? Chunki moshinani tan narxi ham qimmatdi. Ha. Telefon qilishdan oldin moshina kesilgan bu. Kesilmagan 2006-yil moshina narxiga pichib turib ko'rishaveradi. Biz ham ko'p qilmadik, biz ustamiz. Ha, bo'ldi. Bo'lsa 2006-yil damasimiz holati ham yaxshi bo'lganda, demak-a? O'zi 2006-yil damasimiz ham 4.5 ming 5 ming deyapti. Ha, to'g'ri. Biz buni butkizib chiqib shunaqa biz o'zimiz ustaligimiz bu. Telefon raqamingizni ayting. Telefon raqam 91lik. 91lik 754 4442. 4442 raqamiga do'stlar aloqa chiqarsa, bunaqadan 5-6 ta bor deyapti. Tayyor-a? Postoyanni bo'ladi bizda. Postoyanni bo'lar ekan do'stlar, mana ko'ringlar, agar mana akamizga aloqaga chiqib, lab olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, mana akani o'zlari usta ekan, o'zlariga aloqa qilsalar, to'g'ri tayyorlab ham berishaveradi zakazni bo'lib. O'rtoqlar, Norin avtomashina bozorida mana Dunfeng ishqibozlari, mana Dunfeng so'ragan obunachilarimiz diqqatiga Dunfeng avtomashinamizni ham ko'rsatib o'tamiz. Yillari necha ekan? 2007-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Holatini bitta ko'rib chiqamiz. Yurgani qancha? 300 mingdan o'tgan. Ha, bo'ldi. 300 mingdan o'tgan ekan. Avtomashinamiz kraskasi? Qanaqa kraskalari? Bo'lgan, atishit bo'lgan. Ha, demak bo'lgan. Xo'p, balonlarimiz holati o'rta holatda ekan-a. Balonlarimiz bitta salonlarini ham ko'rsatib qo'yamiz. Mana salon qismimiz do'stlar.
Hop, mana salonlar ham yaxshi, magnitofonlarimiz bor ekan. Hop, stoykalarimiz. Hop, yaxshi. Bu yukxonamiz necha razmeri? Yukxona 265 ga 145. 265 ga 145. Ramalarimiz butunmi? Yora joylari, svarka tegan joylari yo'q, ha? Balonlarimiz ko'rib turibsizlar. Gaz o'rnaganmi? Metangizmi 65 talik temir. Hop, mana 65 talik temir, metan qo'yib qo'yilgan ekan. Bu tenti bo'rti bormi buni ham? Tent bo'rti, tent bo'rti, tent yo'q. Tent bo'rti. Ha, tent bo'rtli. Ruxsatlari bor. Bu moslar, karobka, sadoylarimiz, motor hammasi yaxshi. Moslar kamchilik yo'qmi? Yo, endi kamchilik yo'q. Hozircha kamchilik yo'q, ha. Bu necha tonna oldik bunga yukni? 1,5 tonnagacha olaveradi. 1,5 tonnagacha olaveradi, ha? A, puli qancha ekan? Puli 5,5 ming debdi-ku, kami bor hozir. 5,5 ming? Kami bor. Kami bor. O'zimiz nomimiz. Bozor bo'lmadimi hali? Endi bozor qilib turishdi, hali beda bo'lgan yo'q. Sir bo'lmasa qancha kirdi ekan? Bermadinglar? Yo, beda hali baho, dadil baho bo'lmagan. Ha, dadil baho bo'lmadi. So'rab ketishdi. Ha, 5'ten pastga tushamizmi akan? Ha, tushiraman. Tushiramiz, ha. Mobodo bir 2000 gina berib, 3000 gina berib aka bir ikki choyga bo'lib berishga kelsa bo'ladi. O'zgina kamroq berishadi, naqdga sotamiz. Ha, kelishamiz. Kelsa bo'ladi. Mobodo barterchi. Yo, barter qilaman. Barterga yo'q, ha. Faqat naqdga. Naqd endi oldimiz. Kutib berishimiz mumkin, mol qo'yib bo'lsa sotib bersa. Bir oyga yo'l qo'yib berish mumkin, ha. Iloji bor, mana 1-2 oyga shu yo mashinasini yo mol qo'yini sotib beraman deganlarga mana iloji bor ekan. Xo'p, telefon raqamingiz 93lik 400 0405 raqamiga mana do'stlar aloqaga chiqib olasizlar. Qolgan kamchilasini endi mana egalari bilan kelishib olasizlar. Iloji boricha kunduz telefon qilishlarini so'rab qolamiz. Kechqurun telefon qilmanglar, iloji boricha.